Soliq maslahatchilari palatasidan chaqirishadi, именно soliq qonunchilik ishlab chiqishda o'shanda qatnashayotganimizda ham ko'p narsa aholini, soliq to'lovchilarni qobiliyati, imkoniyati darajasiga qarab emas, qonun ishlab chiquvchilarni bilim darajasiga qarab ishlab chiqilyapti-da ko'p qonun. O'shaning uchun ko'p qonunlarimiz yurmayapti yoki ko'p qonunlarda kamchiliklar aniqlanyapti. O'shanda ko'p taklif berayotganimiz nima bo'yotgandi biz aholi qanaqasiga ishlayapti? Qonunni nima deb turib, shunga yursang yur, yo'masang jazolayman emas. O'sha ishlayotgan darajasini qonuniylashtirib beraylik. Sen nimani xohlayapsan? Puling o'zingda qolsinmi, falonmi, umi, bumi, nimani xohlayapsan? Bo'ldi, shuna qiladi. Lekin shuni narishini xohlayotgan narsani narishini qilsang, demak sen qasddan soliq to'lashdan bo'yin tovlasa degan narsa keyin bo'yiniga qo'yilik. To'g'ri, ya'ni adada moslashish deydi, soliq to'lovchilarga moslashishimiz kerak, qonunni moslashtirishimiz kerak. Hozir qonun naqdga sotadi kimdir? Naqdni agar bankka topshirmasa, bu hozir mumkin emas. Narushenie. Lekin men xohlayman naqdni menda qolsin-da. Men o'sha naqd pulimni mana 50-chi shotmi, nechinchi shot, 50-chi shotni ko'rsataman. De, kerak bo'lsa nalog to'laydigan, nalog ablagan bo'lsa borib to'lab qo'yib pulni. De, nimaga bu narsa qilish qiyin? Anaqa shu masaladan bir-ikkita yuqori darajadagi qonun ijrochilari bilan gaplashganimizda ularda tushuncha sal boshqacharoq. Hozir bizni hamma yo elektron tizimga o'tilyapti, elektron pulga o'tilyapti, hokazo, hokazo, naqddan qochish kerak. Ularni tushunchasi bo'yicha naqd pul bu soliqni yashirish istojniki. Yana jinoyatchimizda. Ha, yana ularni fikri bo'yicha men просто bir ozgina jahlim chiqdi desa ham bo'ladiki, pomolchani aytgansiz, pomolchani naqd pul bo'lmasa, nachu jinoyatchi deb qarashyapti-da, to'xtaylar hamma. Onlayn kassa apparat qo'yib qo'yding. Kassaga urmasa javobgarlikni belgilab qo'ygansan. Hozirgi kunda ixtiyoriy xohlagan do'koningga kirgan Zafar akalarga aytaveraman, Karzinkaga makrolarni aytaolmayman, chunki o'zim ko'rmaganman, lekin boshqa xohlagan do'koningizga kirsangiz, neprixodovni tovar bor. 100% buni hamma biladi. Hamma 100% biladi va o'sha 100% bilganligi mana mashina o'zi korrupsion tizimni yaratib beradi. Biladi va bundan borib turib har oy efirga o'tkazib qo'yishadigan tushunchalar bor, har oy undan do'lab turadigan joylari bor.